O'zbekistonda bo'layotgan eng so'nggi hodisalardan xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizni kuzatishda davom eting. Prezident bugun Qashqadaryoga boradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. 19-iyun kuni O'zbekiston Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlar rivoji, islohotlar natijadorligi bilan yaqindan tanishish maqsadida Qashqadaryo viloyatiga boradi. Bu haqda Prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov ma'lum qildi. Bildirilishicha, tashrif davomida sanoat, tibbiyot, turizm, energetika kabi ko'plab sohalardagi korxonalar faoliyati va mahallalardagi bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirish rejalashtirilmoqda. Shuningdek, viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning kelgusi vazifalari yuzasidan yig'ilish o'tkazilishi ko'zda tutilgan, deyiladi xabarda. Bu xabarni barcha yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.